12. 1 million 12 millionga beshtasi. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilar, hurmatli chorva ishqibozlari. Bugun 10 iyun sanamiz bo'lyapti. 10 iyun, hafta kuniga seshanba. Hop, videolarimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani Xolidonbek jo'jamol bozoridan buqalar qatoridan boshladik. Videodagi xato kamchiliklar uchun oldin uzr so'raymiz. Videoda sizlar yoqsa, layk bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, biz kiritib borayotgan videolarimiz sizlarga birinchilardan bo'lib borib turadi. Keyin bir boshdan narxlarni so'rab ketaveraman. Erta bitta simmental bor ekan, mana shu bitta so'rab o'tamiz. Nechi pulga bor dedingiz buni? 38 ga oldi. 38 ga shu turishicha 38 millionga so'ralib berilmayapti. Keyin bo'yi 140. Bu yoshi qanaqa? 57. Ha, yosh ekanda. Taroziga so'ralgan yo'q? Turishi. Ha. Yosh ekanda bizak. 38 millionga borgan berilmadi. Cho'g' ekan, cho'g' ekan. Sekin yurib. Semizi bor ekan. Qolmasin. Hop, mana. Necha pulga bordi? Buqa. 57 mingdan. Biz ham mana shunday olganmiz, aka. So'ralyapti. Taroziga 57 mingdan. Sotilmayapti. Bo'yi 120. Hop, effekt berdi, aka. Ko'rinishida gap Semiz. bo'lgan, aka. Qancha semizdan oldi. Yaxshi yedi, zo'r bo'ldi, aka. Tortdingizmi keyin buni? Yo'q, endi. Kelishib qolsangiz tortib berasiz. Diyorbek. Aba, shu 5 kilo atrofida bo'lsa kerak. 57 mingdan taroziga berilmadi. Shved. Местный ekan bu. Necha pulga bordi bu? Ha? Oldinglarmi? 3 ga olinibdi. Shved. Bo'yi 135 atrofida chiqadi. 35 millionga olinibdi. 35 millionga shved. Hop, naqd endi. Nomerini yozib oling, ba'zi berib qo'yaveradi. Oldinglarmi buni? Ha, qora aka? Oldingiz qanchaga? 56 mingdan sotib oldim. 523 kilo. 523 kilo chiqdi. 56 dan dedingiz? 56 ming. 56 mingdan tortildi. Sotilibdimikin bu? Bayraganiga ketdi shekilli. Endi kelibdi. Aytdi. Boshqacha. Mickey Mouse necha pulga bordi bu? 60 mingdan taroziga so'ralyapti ekan. Berilmadimi 60 dan? 60 mingdan taroziga berilmayapti. 60 mingdan taroziga sotilmayapti. Mickey Mouse. Bo'yi 125. Mental kattasi. Greenford ekan. Greenford. Necha pulga bordi ekan ovoz? 35 million turishcha. 35 million turishcha so'ralyapti ekan, berilyapti ekan. Oldim. Bu Greenfordmi, Simmentalmi? Simmental. Taroziga so'rashmadimi? Taroziga so'ralmagan. 35,5 ga 35 millionga berilmabdi. Taroziga so'ralmabdi. Bo'yi 140 atrofida, menimcha kilolar bir 700 ga yaqin, 600 tepasida bo'lsa kerak. Katta. Necha pul mo'ngami? Bilmadim. Nariga. Ko'pigami? Ko'piga 100 million so'm savdo qilib bermoqda. Mental zo'rlar ekan. Sementalni zo'rlardan chiqdi. Bo'yi 170 ga yaqin. 170 ga yaqin. Jupini 100 mingga savdo bo'lyapti endi jupiga. Egasi mana shekilli. Assalomu alaykum. Egasi kim ekan? Egasi kim ekan ovozlar? Tushmas ekan. Xo'p, ko'rib qo'yardikda shuni. Katta novvoslar ekan, lekin Kelyaptimi qori? 100 million beryapsizlar bunga. Ikkoviga. 100 million savdo berishyapti, 100 million. Qolgan Sotilibdimi? Yo'q, savdo bo'lyapti ekan, 100 million berishyapti ikkitasiga. 100 million. Ha. Bir qop kunjalarni ko'rdim nimasa kerak a? Ha, ular endi 100 million qilish oson bo'lsa. Buni sotadigan egalari kelmadi endi. Boshqa joydan bir videolarda olib aylanib qaytib kelamiz mabodo. Ulgurib qolsak savdolarni ko'rsatib qo'yamiz. 100 mingga so'rashyapti mana shu ikkitasini. Ha, 100 millionga. 100 millionga so'ralyapti hozircha. Egasi nayrada savdo qilyapti. Kelgandan keyin xudo xolasa yana xotirab qolamiz. Hozir nariyoqqa ketaveramiz. O'zimizda jaydarlarni qani ko'taylik. Qirg'asi nima ekan buni uzilib ketibdi. Qirg'izdan o'tgan bu ham, qirg'iz ekan, Qirg'iziston. Yoniga, yoniga. Bo'yi 120 ning tepasida. Necha pul qilishdi? 25 millionga berilmadi. Qirg'izistondan o'tgan ovoz ekan, 25 millionga berilmadi. Hop. To'q bo'lsa baylab olinglar uni. O, nari Hop. Yomon ekanda. Go'sht. Sho'xini tortyapti. Ko'raylikchi sho'xini. Mana shu yerda to'polon qilyapti. 196 kilo. Temirga baylaymi? Sotildimi bu? Temirga. Ha? Sotdingizmi buni? Qanchaga? Oldim. Qanchaga? 58,5. 18,5. 58,5 dan tarozi. Ha, taroziga 58,5 dan sotib oldim. 58,5 dan taroziga sotib oldim. To'g'roq ekan. To'g'roq ekan aka bu. Qo'ygan. Odamga qarang. Necha pul berdingiz qora aka? 24 million 800 ga savdo bo'lyapti. Bo'yi 120 ning atrofida chiqadigan shved. 24 million 800. 24 800. Necha savdo bo'lyapti? Necha pul beryapsizlar? Bilmadim. Necha pul? Narigi 24 8 bo'lyapti mana shu. 24 8 savdo bo'lyapti, berilgan yo'q mana shunisiga. Bunisi endi savdosi hali bo'lmadi menimcha. Hop. Sementalli savdo bo'lyapti ekan, sementalli. Necha pul beryapsiz? Nechi pulga? Nechi pulga? 23,5 ga semental. Semental novvos. Bo'yi 125 30 30 50 30 chiqadi. 25,5 ga berilmayapti. 23,5 ekan, 23,5. Ozg'inroq novvos. Lekin bo'yvasi baland. Bor. Aka 23 milyon qoldi deb o'zi 6 million qo'shib qo'ydim. 23,6 ekan, 23,600. Semental. Sotildi. Oldingizmi buni? 25 millionga sotildi mana. Shved. 25 million. Xo'p, endi mana o'qituvchilarga o'tiraman. Mana bu yerda ham ikkita kattasi bor ekan. Semental. Ja hozirgicha emas. Lekin bo'yi 1,5 ga yaqin. Bittasi 1,5 chiqadi mana shu. Ikkalari 1,55 atrofida chiqsa kerak. Bular ekan buni egasiga olib o'taylikchi. Semental mana. Bular ham. Aka, o chekadagi necha pul deyapsiz sizlarki? 55 million. Chekadagi 55 ming. Bergisichi? Bu ikki kishi yoshroq shekilli, unisi. Ha? Bergisi. Ikkinchisi necha pul? 40 million deyapman aka. 40 million. Ikkalasi ham toza qonli ekan. 30 kam bor. Kam bor. Bunisi Qirg'izistondan o'tgan ekan. Bittasi kattasi 55, bunisi 40, bunisi 30 kam bor. Katta novvoslar ekan. Sizdanmi u tozalari? Qo'lni? Uchta. Uchta. Uchta Greenford. Qirg'izdan o'tganmi ular yo qozoqmi? Necha puldan deyapsiz? 25 milliondan mana shu uchalasi. Assalomu alaykum. Birovjon, 25 milliondan salmoq bo'lib turing. Bo'y 120 atrofida chiqadi, 25 milliondan kami bor. Savdolari qanaqa bo'ldi bular? 22 dan beradi. 22 dan o'pdimmi hammasiga? Uchtasi. Uchoviga-da. 22 dan berilmayapti. Xo'p. Nomer aytib qo'yamiz qiziqqaniga. 91. 91lik 475 475 78 15. 78 15. Sotildimi, sotiladimi? Adres sizniki Andijanmi? Andijan. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib yuborasiz hozir. Greenford. Sotildimi, sotiladimi bu? Necha pul bo'ldi aka? Sotyapmiz aka. Necha pul? Narxini aytishmadi. Sotishadi. Xo'p, menimcha yoshroq kishiroqlarga o'tamiz shekilli endi. Shved ekan. Shved novvoslar chiqdi. Tozaroq shekilli mashinasi. Shundan ekan bular. Oldida shekilli ekan. Albatta. To'g'ri aka novvoslar. Savdo. Bosh. Yana bitta keldi. Necha puldan ekan bular? Ko'chatlar. Ko'chat ekanda ko'chat. 19 milliondan kam bor. Bo'ylari 1.10 tepasi. 19 million tepasi. 19 dan kam bor. Savdolari qanaqa bo'ldi? 33 edi. Ikkalasi 33 million. Bittasiga 33 million berilyapti, sotilmadi. Ko'chat. Bu yosh oylari qanaqa ekan bular? Yoshi 7 oylik, 6 oylik. 6 oy, 7 oylik. Qochalar. Ko'ringki bu joyda. Tanlang. Xo'p. Narsasi yo'q. Sizdami ekan ovozi? Qaydan qaygacha? Greenforddanmi? Yo'q. Mana shularmi Qoraldan buyog'imi? Qoraldan buyog'i. Bu Greenfordni qancha deyapsiz? 23 million kami bor Greenford. 23 million bo'yi 1.10 atrofida, lekin raja semirib zo'r bo'lib qolibdi-da, 23 kam bor ekan. Bularchi, ular? 18. 17. Nesning bular? Qirg'izmi? 18, 17 kam bor, 23 kam bor. Ha. Bozor nechi pul berdi? Sir bo'lmasa. 16,5 berdi. Mana chekkada esa 16,5 million. Bo'yi 1.10 tepasida 16,5 ga beriladi. Qani? 21 kam bor. 21 million kam bor ekan. Nechi pul berishdi? 19 millionga sotilmadi. Bo'yi 20 ga yaqin, 18, 17 atrofida. 19 ga sotilmadi. O'qituvchilardan olaylik, endi o'qituvchi nomerlarini olamiz. Xo'p, nechi puldan bular? Bular 17 dan boshlab 19 ga qadar. Chekkada siz ham sizdanmi? Avligon? 17 mana shunisi. Kami bor. 7 million kami bor. Avliko'l gibrid shekilli, bo'yi 5 tepasi. Qolganlari bular o'zimizni mesniydanmi? Qirg'iz buqalar hammasi. Qirg'iz o'tgan, hammasi qirg'izda. Qaydan qaygacha sizniki? Ha? Diyorbek. Ha, qaydan qaygacha? Bu sariqqa tog' 15 tadan mashinadan boshlab 15 ta. 15 ta. Nechi puldan nechi pulgacha dedingiz? 17 dan 19 ga qadar. 19 ga to'g'ri. Yaxshi. Bo'ylari kattasiniki 1.15 tepasi 20 ga yaqin. Kichkinasi 1.5 atrofida ekanda. Hammasi qirg'iz o'tgan deyilyapti. Hozir nomerlarni olamiz. Nomer beramizmi? 93lik. 93lik 416 416 77 74. 77 74. Adres qayt? Husanboy. Adres qayt? Ayrilishdi Jahon bozor tepasida. Andijon ayrilishdi. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaverasizlar mana. Hammasi bo'ylari почти birdek. Endi mana katta sarig'i mana shu 1.20 atrofida bo'lsa kerak. Ya sekin pasayib ketaveradi. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Ovozlar Qirg'izistondan o'tgan. Xudo xohlasa. On to'lab qo'y ampaki. Hop, sekin buyoqqa yuraveradi. Bitta savdo bo'lyapti, savdo. Mana mashina ovozga bo'lyaptimi, bor aka? Mashina ovoz savdo bo'lyaptimi? Nechi pulga? Qaysi biri? Qarg'ilmi? Yo qorami? Nechi pul? Nechi pulga? Hali narxi aniq emas ekan, lekin savdo bo'lyapti. Ha, qoraga ekan. Nechi pul beryapsiz qora aka? Nechi pul berdingiz? Oza qirg'iz, oza aka, Ha? Nechi pul beryapsiz? 16 million. Boshida pul olamiz. Bo'yi 1.10 atrofida 16 million savdo bo'lyapti. 16 millionga savdo bo'lyapti. Yo'q. Qo'shadigan bo'lsa, qo'shaveramiz. Sotalar yo'q turibdi, berib olaylik. Yo'q, yo'q, yo'q. 16 ga ketdimi bu? 16 million. Mana osman. Qora. Bo'yash urug'in. Urug'inga yaqin. 16 millionga savdo bo'ldi. Baraka bo'ldi 16 million. Barakasi. 16 ga baraka bo'ldi. Nech pulliklar bular? Lekin nariyada ham o'zinglar 14 dan qayerdan qayergacha sizlar? Chekagachami? Akam bilan gaplashib chekaylik. Akam 14 dan kam bor. Savdo. Sizdami aka ovozlar? Yo'q, Nodir. Nerdan? Nodir aka. Aka, necha puldan deyapsiz ovozlarni? 14,5 kam. 14,5 kam bor. 12 kam. 12,5 kam. 12,5 dan kam bor. Bular 12. Ha? Yo'q, yo'q. Endi bo'ladi. Bitta videoga oling. Aka, nomer aytaveramizmi? Nomer 50lik 50 009 009 70 70 0. Adreslar? Adresmi? Adres Bo'zda-da. Bo'zda. Oxiri 04 midi, 01 midi? 04. 04. Siz qalay bo'lsa aloqaga chiqaverasiz mana qay. Arzoni kerak bo'lsa mana arzonida mana shu 14 14 dan kam bor kattalari. Kichkinalari 12 dan 12 12,5 dan kam bor ekan. Siz qalay bo'lsa aloqaga chiqaverasiz. Botir akamni o'g'li, voy. Ay ko'ting olib. To'g'ri, to'g'ri. Zarur ekan endi shu.